Kamera salom barchangizga xayrli kun. Bugun sizlar uchun ajoyib yangilik, ya'ni operator va montajchi do'stlarimiz uchun albatta ushbu yangiligimiz. Agar ushbu kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Agar videoni oxirgacha ko'rsalaringiz, ushbu yangiligimiz nima haqida ekanligini bilib olasiz. Do'stlar, eslatib o'taman, ushbu video vlogim 7 ta kechgacha o'chirib tashlayman. Ko'rib turganlaringizdek, asta-sekin juda karantin tugab, to'ylar boshlanmoqda. Mana shu munosabat bilan sizlar uchun muzikalarni skachat qilib, ya'ni kerakli bo'lgan muzikalarni skachat qilib, alohida papka qilib saqlab qo'ydim. Agar kimgadir ushbu muzikalarimiz kerak bo'lsa, Telegram manzilimni video ostiga joylashtiraman, yozsalaringiz tashlab berishim mumkin. Bu asam şu müzikalar nima haqda o'zi ko'rib chiqamiz. Bolalar uchun müzika bor, 14 ta müzikamız bor. Bonus versiyaga 40 ta müzikamız bor do'stlar, har xil yo'nalishda. Ijod qilishlaringiz uchun, ideya olish uchun kerakli bo'lgan kadrlarni joylab qo'ydim bu yerga. Keyin modellar bilan ishlash uchun fotosessiya, ya'ni fotograflar uchun bu qanday tutish kerak, mana shu narsalarni o'rgatadi. Keyingisi kelin-kuyov zaks uchun 15 ta muzikamiz bor ekan. Keyingisi kuyov kiyinishga, keyin love story, mashina anons, ya'ni kortej uchun anonsga kerakli bo'lgan muzikalar bu. Bu yerda 18 ta bor. Mashina kortej uchun muzikalarimiz 19 ta bor. Ruscha pesnya kerak bo'ladigan bo'lsa, mana do'stlar 22 ta pesnyamiz bor. Agar sizga uy anons uchun muzika kerak bo'ladigan bo'lsa, bu yo'nalishga muzikalarimiz bor 13 ta. Keyin wedding anons, ya'ni to'y rolik anons uchun bu 21 ta muzikamiz bor. Wedding slash show uchun 16 ta muzikamiz bor. Eslatib o'taman, ushbu vlogimni 7 ta kechgacha o'chirib tashlayman. Agar kimgadir ushbu muzikalar kerak bo'lsa, hoziroq yozing.